assalomu alaykum qadrli do'stlar, youtube ishqibozlari. Bugun 11 sentyabr, haftaning chorshanba kuni, soatimiz 9 dan 25 da o'tyapti. Qadrli do'stlar, Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xalqobod mahallasidamiz hozir. Ajoyib kanalga layklarni bosib, kommentariyada fikrlarini bildirib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'laylik, birinchilardan bo'lib videolarimizni kuzatib borasiz do'stlar. Ajoyib texnikalarni sizlarga taqdim etamiz. Texnika ishqiboz akalar uchun mana orqamizda ajoyib biramiz, ikkita maz turibdi. So'rashni sotiladi, narxlari ham kelishilgan narxlarda bo'ladi do'stlar. Ekranda nominglarga bemalol aloqa qilib ko'rsangiz, Ilyarus kanalidan ko'rib murojaat qilamiz desangiz yoki kelib turib ko'rsangiz, kelishilgan narxlarda bo'ladi do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, mazlarimiz ajoyib tarzda sotiladi. Maz 55-49, mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Arqasida ham bor, ikkalasi ham sotiladi do'stlar. Hech qanaqa aybi yo'q deyilyapti. Bu mazimiz do'stlar, yili 89-yil. Balonlari mana yangi holatda turibdi. Hech qanday aybi yo'q. Minadigan odam bo'lsa bo'ldi deyapti mana. Narxlarni ham kelishtirib beramiz deyapti. Surishni sotiladi. Dokumentlarda hech qanday muammo yo'q do'stlar, hammasi joyida, motor hammasi. Sizlar mana undan keyincha ko'rsatib o'taman salon qismlarini. Yurib turgan mashin egalari hozir Rossiyada. Salonlarni ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar. Kimga anaqa mashinaqa texnika kerak bo'lsa, mana shu ekranda nominglarga bog'lansalaringiz, manzil ham uzoq emas mana. Taklarni ham ko'rsatamiz sizlarga. Hech qanday aybi yo'q. Kelib turib minib ketsa bo'ladi, yuradi. Do'stlar, buni narxiga keladigan bo'lsak, mana 89-yil, 3,5 ming dollar. Albatta kami bo'ladi do'stlar. 3,5 ming egalaridan aytilyapti, kelishamiz deyilyapti do'stlar. Yana ham kelib turib ko'rib o'zlaringiz ajoyib texnikaga tushunadigan akalar kelib turib ko'rib savdo qilasizlar, kami bo'ladi buni. 3,5 ming dollar aytilyapti, 89-yil, hech qanday aybi yo'q deyilyapti. Davom etamiz keyingi mazimiz do'stlar. Bunisini yili 91-yil. Mana prosta mana bu balonni sal almashtirish kerak bo'ldi, buyog'i hammasi joyida deyilyapti. Zapaskalari ham bor, hozir zapaskalarni ham ko'rsatamiz. Mana do'stlar, buni ham aybi yo'q deyilyapti, yuradi. Prosta bitta balonni almashtirish kerak deyilyapti. Buni narxiga keladigan bo'lsak, qadrli obunachilar, 4,5 ming dollar aytilyapti bu. 4,5 ming dollar kami bo'ladi. Mana salonlar. Mana hurmatli obunachilar, salonlariga e'tibor qilamiz. Orqada pardalar ham bor ekan. Yana ham kelib ko'rib savdo qilsangiz boshqacha bo'ladi do'stlar. Bu telefonda ko'rgandan ko'ra kelib turib ko'rganingiz yaxshi bo'ladi. Ajoyib tarzda soroshni sotiladigan texnikalarni ko'rsatib o'tyapmiz. 91-yil, 89-yil, 3,5 ming dollar, 4,5 ming dollar kami bo'ladi. Dokumentlari hammasi joyida, boshida aytib o'tdik, yana qaytarib o'tyapmiz. Hammasi joyida, bemalol ekrandan nomiga aloqa chiqsangiz. Manzillarimiz Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xalqobod mahallasidamiz do'stlar. Mana sentralni yo'lda, Samarqand ketish yo'li katta yo'lda yaqin joyda turibmiz. Yonida katta desant bor, shuni yonida do'stlar ajoyib tarzda mazlarimiz sotiladi. Motorlar ikkovi ham 1 gram moyam yemaydi, hammasi joyida. Mana do'stlar, ajoyib avtomobillar, kelib turib xarid qilaverasizlar. Hurmatli qadrdonlar, zapaskalarni ko'rsatib o'tyapti sizlarga. Mana ichkarida turgan bittasi mana tushib qolmagan, buyog'i hali ko'p xizmatni qiladi do'stlar. Zapaskalari ham bor mana. Ichkaridan zapaskalar ko'rsatib o'tdik, mana o'zida ham zapaskalar bor do'stlar. Mana
Xo'p, do'stlar, tanishtirib o'tdik. Albatta, kamchiliklarni yana ham telefon orqali bog'lanib, kelib turib, ko'rib savdo qilaverasizlar. Zapaska bunda ham bor mana. Qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar do'stlar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Xudo xolosa, yana videolarni chiqarib boramiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.